alaykum aziz atomchilar va aziz mijozlar. Hozir men O'zbekistonga yuk chiqaryapman. Yarim yukim yetib keldi. Yarmi ertaga yetib keladi, xudo xolisa. Va O'zbekistonga katta baza ochamiz. O'sha bazamizga jo'natiladi. O'zbekistondan bemalol kelib, olib ketaverishingiz mumkin. Va hozir bizda katta-katta liderlarimiz bor. Liderlarimiz bilan birgalikda ishlab mahsulotlarini savdosini yo'lga qo'yib, o'zingiz ham liderlikka tayyorlansangiz bo'laveradi. Mahsulotlarimiz 400 dan ortiq mahsulotlarimiz bor. 200 tasi parfyumeriya mahsulotlari, 200 tasi sog'likka kerakli bo'lgan dori-darmon mahsulotlarimiz. Oddiy mana bu qo'l sovunimiz bor. Bu qo'l sovunimiz juda ham zo'r sovunki. Zo'r sovunki mana. 300 mg. Bu tug'ruqxonalarda ishlatsa ham bo'laveradi. I operatsiya qilayotgan katta xirurgiya bolnitsalarida ham ishlatsa bo'ladi. Operatsiyadan keyin, tug'ruqdan keyin yoki oldin qo'lingiz yuvib bemalol meditsinskiy ishingizni amalga oshirishingiz mumkin. Buni ichida spirt bor, elitaviy spirt bor, keyin glitserin bor va meditsinskiy aralashmalar bor. O'shaning uchun ham qo'lingizni yaxshilab dezinfeksiya qilib beradi. Undan so'ng yosh bolalarimiz ko'chaga chiqib qaytib kirayotganda mana bu qo'ldagi zamburug', mana shu kir, iflosliklar, bakteriya, viruslar hammasini mana shu tozalab beradi. Bu juda ham yaxshiki, har bir bola uchun yaxshi. Agar shuni har bir oilada bo'lsa, bolalarga gijja tushmaydi. O'shani oldini olish uchun mana shu sovunlardan ishlatishingiz mumkin. Buni ichida spirt borligi uchun bakteriya, viruslarni o'ldiradi. Mana bu pastamiz, hozir men juda ham ko'p zakaz qildim, mana bitta. Mahsulotlarimiz juda ham ko'p, juda ko'p zakaz qildim, nihoyatda ko'p zakaz qildim. Mana bu pasta, kichkina pasta juda ham yaxshi. Buni oshqozon yozvasi borlar bemalol iste'mol qilib, ichibmi, tishini yuvsa ham bo'ladi, ichib yozvasini yo'qotsa ham bo'ladi, juda ham yaxshi. Natural bo'lganligi uchun orqasida zangor belgisi bor. Bu belgi haqiqiy mahsuloti naturalligi ham naturalligini bilintiradi. Bemalol iste'mol qilib, ochib bemalol iste'mol qilsangiz, mana bunaqa holat. Yeb yuborsangiz bo'ladi. Yuborsangiz bo'ladi, 24 soat sizni og'zingizni behush hiddan saqlaydi. I muzdek qilib qo'yadi. Oshqozoningizga kirib borgandan keyin oshqozoningiz jig'ildoningiz qaynashini, yallig'lanishini qoldiradi. Buni yesa ham bo'ladi, bu pastani juda ham yaxshi pasta. Shularni O'zbekistonga chiqarilyapti. Buni o'zim ishlataman, xudo xolisa. Ximoxim, mana ximoxim keldi. Ichida 4 ta ximoxim. Bu ximoximlarni barchasini O'zbekistonga chiqariladi. Saxr kasalliklari mana bu yerda ham bor. Juda ko'p zakaz qildi. Bu ximoxim saxr kasalligini davolaydi. Saxr kasalini saxrini tushirib, saxri juda yo'qolmaydi, lekin 10% qoladi. Bu ximoxim saxr kasalligini davolaydi. Saxrini juda yo'qotib yubormaydi-ku, lekin 10% qoladi va doimiy saxrini ko'tarmasligiga yordam beradi. Bu birinchidan, ikkinchidan jigar sirrozini davolaydi. Jigar dorisi bilan birga iste'mol qilsangiz, deyarli tezroq natijaga erishasiz. Mana bu yerda jigar dorisi bor edi. Mana bu jigar dorisi bilan qo'shimcha birga iste'mol qilsangiz, mana bu ximoximni jigar dorisi bilan birga qo'shimcha qilib iste'mol qilsangiz, jigar sirrozingizdan batamom qutulasiz. Buni qancha ichish mumkin jigar sirrozini davolash uchun deyishingiz mumkin degan savollar bo'ladi. Bu jigar dorisini hammani organizmi har xil, organizmingizga qarab, davolanishingizga qarab, qoningizni tekshirishingizga qarab bemalol iste'mol qilaverasiz. Mana shu ikkovi jigar sirrozini davolaydi. Buni o'zi
Buni o'zi saxr kasalini davolaydi, davleniya 200 bo'lsa pastga tushiradi. Yep, psoriaz kasalliklariga ham davo. Bu psoriaz kasalliklariga iste'mol qilib, o'sha chaqa joylariga sursangiz, ximo-ximo qoldiqlarini sursangiz, chaqasi butun ketadi, psoriaz kasallikdan xalos bo'lasiz. Oq dog'larga ham xuddi shunaqa. O'pka kasalligini davolaydi. Rak birinchi, ikkinchi etap yangi raklarni davolaydi. Chunki bu ximo-xim inson organizmini qonni bakteriya virusdan tozalab, o'sha raklardan tozalab, yangi qon ishlab chiqaradi. Jigarni filtrlash evaziga jigar sirrozidan batamom qutultiradigan juda ham kuchli dorimiz. Juda ko'p zakaz qilganman, hali yarmi yetib kelmadi. 50 ta ximo-xim zakaz qilganman. Men bu jenshin hozir ayniqsa yosh katta ayollarimiz, erkaklarimiz uchun tavsiya qilaman. Immunitetni ko'taradi, sog'likni tiklaydi, uzoq umr yashashga yordam beradi, gripp bo'lishini oldini oladi, inson organizmini yoshartirib, umrni uzaytiradigan jenshin, haqiqiy jenshin. Mana shu jenshinni quritib, dudlab, quritib, dudlab, mayda-mayda bo'lakchalarga bo'lingan. Mana bitta jinsini say desa 20% juda ham kuchli, juda ham ko'p, anaqasi 100% 100% женщин. 100% женщин. Мен бетте жазып қойылған. 100% женщин деп. Мен бетте ям жазылған. Ичи пачкасы, қазір көрінішін айтама. Чекама. Женщин, мамынағы көрінішті. Мамынағы көрініші ичіде 30 дана бар. Бұнда ям 30 дана бар. 2 айлық істемол. Ko'rinishi mana bunaqa holat. Bir oylik iste'mol ichida 30 dona bor. Har bir donasini ichida quruq haqiqiy jenshinni haqiqiy jenshinni qaynatmasdan quritib, dudlab, quritib, dudlab ishlab chiqarilgan. Mana. Quyuq. Quyuq jenshin emas, quruq jenshin, jenshinni tanasini o'zini. Haqiqiy jenshinni tanasini o'zini qayta ishlab chiqarilgan o'zini. Shuna jenshinni ko'rinishi shunaqa. Endi erkaklar dorisi immunitetni kuchaytiradi, xotirani yaxshilaydi, miyani tinchlantiradi, stress oldini oladi. Erkaklikni kuchaytiradi, urug'xundonni urug'lantiradi. Erkaklik tuvletga 5-6 marta kuniga 5-6 marta tuvletga borayotgan erkaklarimiz, shamollab tish-tish tuvletga borib siyadigan erkaklarimiz va holatlari uch achishayotgan erkaklarimiz uchun juda ham yaxshi. Ayolingiz bilan qo'shilganingizda charchamasdan svejiy bo'ladi hammasi. Ayolingiz bilan qo'shilganda umuman charchoq bo'lmaydi va lapshayib qolmaydi. Shuni oldini oladi. Lapshayib qolmaydi. Hammasi zo'r bo'ladi. Shu dorimiz bor. MSM dorimiz. MSM dorimiz shundan iborat JMP dorisi. Bu mahsulotlar hammasi JMP dorisi. Dunyo hamjamiyati vazirligi tasdiqdan o'tgan mahsulotlar. Bo'g'im dorisi bu. Tizzadagi suyaklarni umuman batamom eritib tushiradi, juda kuchli. Organizmdagi yallig'lanish bo'lsa, yallig'lanish qoldiradi. Beli og'riyveradigan, belini ko'tara olmaydigan yosh katta erkaklarimiz, ayollarimiz uchun juda ham yaxshi qo'l keladi. Doim charchoqdan qoldiradi, yengil yuradigan qilib, lisnisidan bemalol ko'tariladigan qilib, qayerga borsa ham oyog'i, beli, qo'llari, suyaklari zirqirab og'irmasligiga kafolat beradigan dori. Juda zo'r yordam beradi, juda kuchli. Bu dorimiz. Keyin kalsiyimiz. Bu kalsiyimiz shinada yuradigan yosh bolalar uchun suyaklarni mustahkam qilib, bemalol yurishda yordam beradi, nimjonlikni yo'qotadi, suyakni juda baquvvat qiladi, yemirilayotgan suyaklarni ham juda kuchli baquvvat qiladi, ilikni to'ldiradi, bo'yni o'stiradi. Bu jenshin bo'yni o'stiradigan jenshin, juda ham yaxshi jenshin. Made in Korea saytidan
olingan. Magniyuzim bor, vitamin D bor, vitamin K bor, suyak rakini oldini oladigan vitamin K bor, juda ham kuchli. И колдокомчин деген бу сүйәкләре, умурткалары шакыр-шакыр кыла деген адамларыбыз өчен һәм җүне һәм яхшы хомледор аяллар истимал кыса булады. И туккандан соң һәм истимал кыса булады. Хомледор аялларыбыз буйлары өсеп туккандан кин чукады. Оша пайтта хомледор вакытында ичсә, буйлары үз җайыга сакланып, буйлары узын булып, яна һәм узаяды. Буйы хомледор булып qandan keyin iste'mol qilishsa bo'ylari o'sadi, juda ham yaxshi. Zo'r bu. Zo'r bu dori. Keyin bu hemajman bu olvisimiz. Olvisimiz 80 dona ichida, 4 ta paketdan 80 dona. Bu ayollarni Administratsiya bo'ladigan vaqtida yoki maktab institutda ishlayotgan, o'qiyotgan ayollarimiz qish kunida buni bittasini qo'yib o'qishga ketib yoki ishga ketib qaytib kelsalar shamollash oldini oladi, vizelenani tortib oladi. И menstruatsiya bo'lgan vaqtda qorinni og'ritmasdan menstruatsiya qiladi. Ichida qizitadigan joyi borligi uchun ishlatganingizdan keyin boshqa mahsulotni ishlata olmaysiz. Bu qo'yganingizdan keyin qizitadi, shamollash oldini oladi. Keyin men bu vizelenani tortib olgandan keyin o'zida shim bo'ladi-da tanaga yopishtirmaydi, juda ham yaxshi. Qonni ham shim bo'lgandan keyin tanaga yopishtirmasdan o'z holida saqlab, material o'zi oppa bo'yicha tiraveradi. Juda ham yaxshi mahsulot. Keyin mana bu cho'tkamiz bor. Cho'tkamiz rosa ham yaxshi cho'tka. Ichida 8 dona. Bu cho'tkamizning uchida tilla algenlari borligi uchun mikrovirslarni o'ziga yaqinlashtirmasdan tishni tozalab beradi. Boshqa pasta cho'tkalarni ko'rsangiz, boshqa cho'tkalar sizni tishingizni tozalab berishi mumkin. Keyin tishingizni postini sirib shilib beradi. Lekin bu tishingiz ichidagi barcha mikrovirslarni yaxshilab tozalab beradi. Juda ham yaxshi ko'p narsa zakaz qilganman. Men bu mahsulotga qiziqayotgan bo'lishingiz mumkin. Bu mahsulot O'zbekistonga sovg'aga chiqib ketayotgan mahsulot. O'zbekistonga chiqib ketayotgan mahsulot. Hozir men ichini ochib ko'raman. Bu mahsulotimizga qiziqayotgan bo'lsangiz kerak, bu katta liderlarimiz uchun sovg'a, mana sovg'a. Katta liderlarimiz uchun pomada, mayda pomadalar va seminarda o'tkazadigan mahsulotlarni solib yurish, mayda-mayda mahsulotlarni solib yurish uchun sovg'a. Har bir ayolimizga sovg'a. Ishlatgandan keyin mana bu sumkasini kirib olmaslik uchun solib qo'yishingiz mumkin. Material ham rosa ham yaxshi. Yuvsangiz ketadi, haqiqiy koja. Haqiqiy koja. Bunaqa material hech qayerda yo'q. Haqiqiy koja. Ichini ochib ko'ramiz. Ko'rinishi mana bunaqa holat. Mana bu mayda-chuyda narsalarini nimada solib qo'yasiz? Solib seminarga borib, seminar o'tkazishingiz mumkin. Mana bunaqa tush, mana bunaqa tush, pomada, shunaqa narsalarni solib qo'yasiz. Rosa ham yaxshi. Rosa ham yaxshi, ko'rinishi ham juda ham chiroyli. Liderlarimizga sovg'a. Seminar o'tkazayotganda kerak bo'ladi. Bu ham bitta joyi to'ldirib turadigan chiroyli narsa. Materialini bir ushlab ko'ring. Liderlar hali materialni ushlab ko'rsin. Materiali haqiqiy koja. Materiali haqiqiy koja. И
Yana qaytib seminaringiz tugagandan keyin yoki ishingiz tugagan, ishingiz bitgandan keyin yana qaytib solib qo'yasiz. Solib qo'yasiz-da. Va yopib qo'yasiz. Qanday yaxshi yopib qo'yasiz? Sovg'aga beriladi. Zakaz qiluvchilar bo'lsa, bemalol zakaz qilishingiz mumkin, yetkazib beriladi. Undan tashqari, mana bunaqa sumkalar ham yaxshi ishlagan insonlarimizga mana bunaqa sumka sovg'aga beriladi. Bu sumka rosa ham haqiqiy sumka, bemalol ishlatishingiz mumkin. Mana qotaradi. Shimo-shim solib, bunaqa chiqarishingiz mumkin. Shimo-shim solib chiqarish yoki papiriya solib chiqarishingiz mumkin. Rosa yaxshi. Yana zakaz qilgan narsalarimdan men bu ayollarning sapora dorisi, bu dori ayollarning sapora dorisi, bu ham JMP dorisi. JMP dunyo hamjamiyati vazirligi tasdiqdan o'tgan mahsulotlar. Bu dori 3-ta 4-ta tuqqan ayollarimiz bachadoni slabiy bo'lib qoladi, o'sha bachadonni qayta yangilaydi. Bachadonni qisqartiradi, qinni toraytiradi, juda ham kuchli. E bachadonni yoshartiradi. Mana bu kista miyomala kelishini oldini oladi va ko'tarilib borayotgan kista miyomani umuman yo'q qiladi, juda ham yaxshi. Mana bu tushimiz, rosa yaxshi tush, zo'r tush. Men O'zbekistonda rosa zakaz ko'p, bu chaplanmaydi. Umuman chaplanmaydi. Qoshingizga surasiz, qalammi kerak yo'q, mana bunaqa. Hech qancha turmaydi. Mana qora jigarrang. Qoshga sursangiz, qoshingizning donasini o'ziga yeyilib ketadi, tanaga yopishmaydi ranga. I qurigandan keyin umuman chaplanmaydi. Sal hul bo'lsa ham chaplanmaydi. Qoshi tukiga singib ketadi bu. Qoshlarga singib ketadi, men doim ishlataman. O'shaning uchun ham qoshim qop-qora. O'shanchadan qoshim qop-qora bo'lib qolgan. Qalin qora qilib uzaytiradi. Umuman bu bu tush qoshni qalinlashtiradi, uzaytiradi. Bu qoshga singib ketib, tanaga yopishmaydi. Hozir mana men surganman, hech qanday rang yo'q. Juda yaxshi. Mana bu zaşite krem, zo'r krem, zaşite krem. Absolyut zaşite krem yuzingizga surganingizda yuzingizni yaltiroq qiladi. Yuzingiz yaltiroq qilib tiniq qiladi. Ugri dog' hech narsani qoldirmasdan asta-sekinlik bilan davolaydi, oqartiradi. Juda yaxshi, zo'r. Bu undan tashqari men bu pudramni doim ishlataman men. 1,5 yildan beri ishlataman, hali tugamaydi. Ichida juda ham ko'p. Juda yaxshi. Men doim ishlab 1,5 yildan beri ishlataman, hali ham tugagani yo'q. Mana bunaqa ustida oynagi bor. Juda ham yaxshi. Tashin pochani. Juda ham yaxshi.
Mana. Ajoyib chiroyli. Mana. Ajoyib chiroyli. Rangi ham rosa ham yaxshi. I ochganimizda yaltiraydi. Yaltiraydi, yuzingizni mana yuzimga o'xshatib yaltiroq qilib qo'yadi. Ishlatsangiz yuzingiz yaltiroq bo'lib turadi, maza bo'lib turadi. Rosa ham yaxshi. Keyin mana bu kushonini sovundami, qanaqadir shampundami yoki body washdami yuvib-yuvib yana qayta quritib ishlataverasiz. Quritmasdan ishlatsangiz ham juda ham zo'r. Almashtirishingiz shart emas. Almashtirishingiz shart emas, material zo'r materialligi uchun yuvib-yuvib quritib ishlataverasiz. Juda ham yaxshi. Yaltiraydigan juda ham zo'r. Zakaz qilsangiz 1,5 yil ishlatasiz. Qalinligi qalin. Qalinligi qalin juda ham mashincha, ichida mashincha bor. 1,5 yil ishlatishingiz mumkin, juda zo'r. Ichida ko'p. Juda ham yaxshi, ko'rinishi ham nejniy, rangi ham juda tiniq. Men doim yuzimga ishlataman, maza qilaman. Mana bu narsamiz bor. Bu narsamizni ochib bir ko'rsataman. Mana qoshlaringizni, ko'zlaringizni bo'yaydigan juda zo'r. Ko'rinishi mana bunaqa holat. Mana. Juda ham zo'r. Buni 5-6 yil bemalol ishlatasiz. Mana bu qoshki. Bu qoshingizni, ko'zingiz tagini yaxshilab chizib beradi. Mana bunday qilsangiz ko'zingizni kontur qilib beradi. Mana bunday qilsangiz kiradi. Mana. Juda ham zo'r buni ko'rinishi ham. Yaxshi. Bular cho'tkalari hammasi zo'r. Cho'tka surganingiz ham bilinmaydi. Agar sal qattiqroq narsa ishlatsangiz, ko'zingizni tagini ajinga bostirib tashlaydi. Hech bo'lmasa mana shuni bir komplekt olib qo'ysangiz, 5 yil 6 yil maza qilib ishlatasiz. Cho'tkasi deyarli yo'qolmaydi, juda ham yumshoq. Ko'zingizni ajinani umuman yo'qotadi. Yuzingizga umuman ajin bo'lishini oldini oladi, rosa ham yaxshi. Zakaz qiling, juda zo'r, unchalik qimmat emas. Chiroyli paketlarda boradi. Hamma narsasi deyarli yetarli. Qoshiqki bor, ko'zniki bor. Hamma joyiki bor. Kichkinagina deyarli hammasi bor. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita. 6 ta bor, juda ham yaxshi. Zakaz qilishingiz mumkin. Atomiy mahsulotlarni ola turib, o'zingizga bonus yozib, o'sha bonus orqali ham daromad olishingiz mumkin. Mahsulot hisoblaganingizda sizga qanchadir davlat yordam, sizga qanchadir bonus tushadi. Bir bonus 1000 so'mga teng. Esdan chiqarmang, atomiyga mahsulot olayotganda bonusimni urib bering deyishni o'rganing. Bir bonus 1000 so'mga teng. Men bitta yosh bolalarni omega 3 inson organizmini juda ham yaxshi qilib, xotirani tiklaydi. Shalpoyib qolgan nozik bolalarni nimjon bolalarni baquvvat qiladi, energiya beradi, xotirasini kuchaytiradi, tormozligini yo'qotadi, bolalarning tishi chiqishiga yordam beradi, tezroq bo'yi o'sishiga mana harakatlari chaqqonligiga yordam beradigan juda ham kuchli vitamin. Xotirani kuchaytiradi, ko'z nurini yaxshilaydi. Daftarga ko'p qaragan bolalarimiz uchun tavsiya qilaman. Mana ko'z dorisi
Xira ko'zlar bu ko'z dorisi zreniyasi past, uzoq yaxshi ko'rmaydigan, kompyuterda ko'zini chaplanib ko'radigan, yaxshilab qarayman desa ham ko'zi chaplanib ketaveradigan insonlarimiz bemalol iste'mol qilishsa ko'p tezroq davo topishadi. Iste'mol qilgan kundan boshlab ta'siri juda tez bilinadi. JMP dorisi dunyo hamjamiyati vazirligi tasdiqidan o'tgan mahsulot, juda zo'r, doridan ham kuchli. Bu maskalarni har biri ichida 10 dona bor. İçinde 10 dona var. Ko'rganingizda juda ham yaxshi. İçinde 10 dona var. 10 dona var. Bu Skin Rotion borligi uchun ertalabgacha namligi yo'qolmaydi. Yuzingizga namlik berib turadi. Boshqa maskalar yuzingizni 15 minutdan keyin qurib qoladi-da, materiali qurib qoladi-da. И siz yuzingizning namligini qayta tortib oladi. A bu unaqa emas. Yuzingizni quritmasdan doimiy namlik holatda saqlab, materiali ham nam bo'lmaydi, qurimaydi. Juda ham yaxshi. Mana bu Sera BB yosh bolalarni shampuni, Skin Rotion desa ham bo'laveradi. Hammasi ichida bor. Yosh bolalarni ham cho'milganda shampun bilan washi ikkalasi bitta qilib joylashtirilgan va yaxshi ko'rsatib qolay. Bu Sera BB mana bunaqa ko'rinishda. Sera BB bunisi shampun plus body wash qilib ishlatsa ham bo'ladi, ham cho'miltirsa ham bo'ladi, ham boshini yuvsa ham bo'ladi. Bu losyoni namlantirib beruvchi, terini quruqtirmaydigan losyon. Mana bu kremi yosh bolalarni kutini, chotini orasida, mana bu kutlikda qanaqadir massaj qilganda yoki bo'lmasam kijogida, mana bu artgan salfetkalarda qizarib qolgan joylariga sursangiz bittada qoldiradi. Juda ham kuchli, rosa ham yaxshi. Narxlari ham o'ziga yetarli. Bittasini ishlatsangiz buni bir marta olsangiz 5 oy, 6 oyga yoki 1 yilga yetadi bitta bolani o'ziga. Rosa yaxshi. Bunda shampunlar bor. Ana endi mana bu materialli sumka. Bu sumka bilan ancha farq qiladi. Bu sumka bilan ancha farq qiladi. Bu 10 marta, 20 marta ishlatsangiz, buni materiallik bo'lganligi uchun bir umr ishlatasiz. Mana bunaqa holat. Rosa ko'p narsa sig'adi. Ko'p narsa sig'adi. Liderlarimizga sovg'a qilib olib ketyapman. Buni mahsulotlarni, to'rtta beshta mahsulotlarni sotib ko'tarib, seminar o'tkazib, aylanib yuraverishadi. Juda ham yaxshi. Men o'zim liderlarimiz rosa ham yaxshi ko'raman hammalarini. Ishlariga omad. Doim yordam berib, birgalikda katta seminarlarni o'tkazib, birgalikda kengayib, baxtli bo'lib yashab yuraylik. Kompaniya O'zbekistonga ochilsa, hammamiz maza qilamiz. Xudo xolisa, hammani ishlariga rivoj, kamida 2000 dollardan 50 ming dollargacha olish nasib qiladigan sistema bu sistema. Kim bo'lishidan qat'iy nazar, to'xtamasdan harakatingizni qilib olib boraversangiz, hamma ishlaringiz baroridan keladi, hamma zo'r bo'ladi. Barchangizni ishlaringizga omad. Doim men sizlar bilanman. Menga a'zo bo'ling va birga ishlaylik. Bizi komandamizga qo'shiling va biz birga ishlaylik. Hali hamma yutuqlar oldinda. Yutuqlarni hammasiga o'zim yordam beraman, qo'limdan kelganicha. Promotion qilib, rag'batlantirib, hammani yordam beraman. Hammaga yordam beraman. Bo'ldi.